Uyda ayolim parvarish qilaydi. Hozirgi kunda mana shu yerda mana xotinlar mana hammasi parvarish qilyaptilar mana. Baraka topsinlar, sog' salomat bo'lsinlar. Xotinim ishlardi mana shaharda. Men insult olgandan keyin ishlolmadi. Undan keyin ishdan chiqib meni qaradi. Men mana shu yerga kelganimdan keyin ishlab boshladi. Xudoga shukr, mana bir haftadan beri o'zgarish katta. Oyoqlarimda yaxshi bosolmaydim, shishlar bor edi, yo'q bo'layapti. Shu g'oyani o'ylab topgan insonga katta rahmat. Judayam yaxshi savomlashibdi. Bu yerda shu e'tibor bilan xuddi o'zini oilasida ota-onasiga qaragani meni havasimni keltirdi. Endi 4-yil ketdi insult olganimga. Mana qo'lim yaxshi ishlamaydi, oyoq yaxshi ishlamaydi. Har 6 oyga yotib davolanib chiqaman больницаga. Xotinim bor, bitta qizim bor. Mana ana shu insult olgandan keyin xotinim ishdan chiqdi. Hozir endi yana ishlab boshladi. Men bu yerga kelganimdan keyin hammalariga katta rahmat. Mana shunday sharoitlar yaratib beryapti nogironlarga, menga o'sh qilgan. Rahmat shularga. Uyda zerikarli, bu yerda hangama qilasiz, gaplashasiz, dardlashasiz, o'zgina ko'nglingiz ochiladi. Yaxshi sharoitlar olib boryapti, olib kelyapti, bana ovqat beryapti. Bu yerda mashg'ulotlar bilan fiziologiya bilan zanimatsiya qildiryapti. Markazimizning asosiy faoliyati bu kunduzgi qatnov asosida qarab turish xizmati. Bu xizmatda biz yolg'iz keksalarga, o'zgalar parvarishga muhtoj bo'lgan keksalarga qarab turamiz. Biz ularga kelganda aytganmiz, bu kunduzgi uylariz, bemalol qanday uylaringizda o'zlaringizni nima his qilsanglar, biz markazimizda shunday his qilinglar va uyda qanday sharoit bo'lsa, yana ortig'i bilan shu markazda tashkil qilganmiz. Qo'shimcha tarzda mana kitob mutolaa qilish uchun kitobxon burchagini, shaxmat shashka o'ynash uchun shaxmat shashka burchaklarini hamda art terapiya mashg'ulotlarini tashkil qilganmiz. Barcha bulardan ham tashqari bizda fizioterapiya muolajalari ham bor. Albatta bu muolajalarni biz vrach shifokor ko'rsatmasi bilan amalga oshiramiz. Bizga kelgan keksalarga har xil massaj apparatlarini ham qo'llaymiz. Kelganlaridan beri bizning maqsadimiz ularni o'zlariga bo'lgan harakatlarini oshirishida, o'zlarini hayot ko'nikmalarini hosil qilishida va asosda shu maqsadlarimizga erishyapmiz. Markazimizga biz kambag'allik reyestrida turgan oilalardan ishchini olganmiz. 2 ta assistentimiz va bitta oshpazimiz bor. Halicha birontasidan shikoyat yoki bo'lmasa ertasi kunga kelmaslik xohishi yo'q. Naborat kutyaptilar. Aksariyat nimada kelishimizni borishimiz telefon qilib kutadilar, qachon kelasizlar deb. Yildan beri sahrga uchitga turaman. Men shu sahrdan oyoqlarim ringlab ketib, oxiri bo'lmadi, 5 oy больницада yotib, majbur bo'ldi oyoqni kesishga. Xudoga shukr, davlatimizga rahmat. Sharoitini qilib berdi. Xudoga shukr, mana prezidentimizga eng avvalo biz shu nogironlarga shuncha nazar tashlagani uchun. 1 yil bo'ladi mana shu protezi yasab davlatimizga rahmat. O'shani ham yasab berdi. O'zim harakat qilyapman. Paxtabod mahallasiga shu biriktirilgan ijtimoiy xodimga birinchi ochirdi rahmat. Shu yigit orqali mana shu yerga keldik. Endi uyda yotib davolansa boshqa ekan, bu yerga kelib
davolansa boshqa ekan. Bu yerda odamlarni ko'rasiz, suhbat qilasiz, yemoq ichmoq vaqtiga bo'lyapti. Xudoga shukr, mana bir haftadan beri o'zgarish katta. Oyoqlarimda yaxshi bosolmaydim, shishlar bor edi, yo'q bo'lyapti. Shunisiga rahmat.